Assalomu alaykum aziz tinglovchilar. Bugun sizni e'tiboringizga chet el ta'lim tizimi menejment fanidan Singapur ta'lim tizimi haqida suhbatlashamiz. Asosiy e'tiborni ushbu mavzuda Singapur dunyoning hamjamiyatdagi o'rni haqida va Singapur ta'limining o'ziga xos xususiyatlari va O'zbekiston Respublikasining Singapur bilan o'zaro hamkorligida bo'ladi. Singapur bugungi kundagi eng rivojlangan mamlakatlar qatoriga turishi va aholining eng yuqori daromadi bevosita uning iqtisodiy mo'jizasi bilan bog'liqligi bizga ma'lum. Singapur haqida qisqa ma'lumot berib o'tishimiz mumkin. Bu janubi-sharqiy Osiyoda joylashgan, asosiy orol va 60 dan ortiq kichik orollardan tashkil topgan shahar davlatidir. Malayziya hamda Indoneziya kabi davlatlar bilan chegaradosh. Singapur parlamentli respublika. Davlat rahbari esa prezidentdir. Qonunchilik organi bir palatali parlamentdir. Hukumat boshlig'i esa bosh vazir. Rasmiy tillari malay, xitoy, tamil va ingliz tilidir. Singapurliklarning asosiy aholisi ingliz tilida suhbatlashishadi. Aholining taxminan 3dan 1 qismi buddizm, 20%dan ortiqrog'i esa konfutsiylik va boshqa etnik guruhlardan iboratdir. Masalan, musulmonlar, hindular, xristianlar va ateistlardir. Singapur pul birligi bu Singapur dollaridir. Singapur Respublikasi rivojlangan davlat va uning hukumati dunyodagi eng korrupsiyasiz mamlakatlardan biridir. Butun jahon iqtisodiy tashkiloti tomonidan aniqlangan hayot darajasi yashash indeksiga ko'ra Singapur Osiyodagi eng rivojlangan mamlakatlar qatorida va dunyodagi esa 11-chi o'rinni egallagani bejiz emas. Forbes jurnaliga ko'ra Singapur dunyodagi eng boy mamlakatlar reytingida yuqori o'rinlarda, ya'ni 3-chi o'rinni egallaganligi ushbu mamlakatning qay darajada rivojlanganligini dalolat beradi. Yalpi ichki mahsulotning hisobiga ko'ra har bir fuqaroning daromadi 56694 dollarni tashkil etadi. Bu Osiyodagi eng yirik moliya markazlaridan biri aynan Singapurda joylashganligini, shu boisdan ham ushbu mamlakatga chet el talabalari oqimi yildan yilga o'sib borayotganligini ko'rishimiz mumkin. Aynan ushbu mamlakatda 7000 dan ortiq xalqaro kompaniyalar ish olib borishi, soliq narxlarining keskin past darajada bo'lganligi ushbu mamlakatning aholisining 38%ini xorijliklar tashkil qilishiga sabab bo'ladi. Singapur rivojlanishining bir necha bosqichlarini o'z ichiga oladi. Dastlabki bosqichi bu 1965-70 yillar sanoatning rivojlanish davriga to'g'ri keladigan bo'lsa, 1980-90 yillarda esa mahalliy texnologik imkoniyatlarning kuchayish davriga to'g'ri keladi. 3-chi davr esa aynan ilmiy tadqiqotlarni kengaytirish va yuqori texnologiyalarni rivojlantirishga urg'u berilgan. Ilmiy tadqiqotlarni ko'proq urg'u berilganligini ta'kidlab o'tishimiz mumkin. Sobiq bosh vazir Li Kuan Yu tomonidan axborot texnologiyalarini amalga oshirish asosiy maqsad qilib olinadi va milliy ta'limga sarmoya kiritish orqali mamlakatni kompyuter savodxonligini 100% ga yetkazishni maqsad qilib olinadi va inson omilining davlatda ishtirokini kamaytirishni mo'ljallangan reja qilib olinadi. Ushbu natijasida davlatda kompyuterlashtirish tizimi 100% ga qamrovga egaligini ko'rishimiz mumkin. Singapur dunyodagi aholi jonboshiga yuqorida aytib o'tganimdek, eng yuqori daromadga ega davlatlardan biri hisoblanadi. Jahon banki reytingiga ko'ra 35-chi o'rinda egallagan ushbu davlat xalqaro valyuta fondida esa 34-chi o'rinni qayd etganligini ko'rishimiz mumkin. Mamlakatning iqtisodiyotini mahsulotlarini asosiy eksport sifatida maishiy elektronika, axborot texnologiyalari, farmatsevtika mahsulotlari, moliyaviy xizmatlar tashkil etadi. Singapurda iqtisodiyoti korrupsiyadan xoli bo'lgan yagona davlatlardan biri sifatida ko'rishimiz mumkin. Ochiqlik va shaffoflik esa 100% ta'minlanganligini ko'rishimiz mumkin. Singapur neftni qayta ishlash bo'yicha dunyodagi 3ta eng yirik kompaniyalar aynan markazlari ushbu davlatda joylashganligini ko'rishimiz mumkin. Singapurning qulay geografik joylashuvi ushbu davlatga investorlarni jalb qilish uchun asosiy sabablardan biri sifatida ham e'tirof etishimiz lozimdir. Singapur ta'lim tizimi o'ziga xos xususiyatlari shulardan iboratki, Singapur ta'lim tizimini taraqqiy etishda davlat tomonidan mustaqillikka erishgandan hozir kungacha olib borilayotgan tub islohotlar aynan ta'lim tizimiga to'g'ri keladi.
Jumladan 1961 yildan 1991 yilgacha Singapur hukumati maktab tizimining mustaqilligini ta'minlashga, uning moslashuvchanligini oshirishga, shuningdek ta'lim siyosatini olib borishga qaratilgan. Davlat dasturlari qaytadan ko'rib chiqilgan, ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish uchun zamin yaratilgan. Singapur ta'lim tizimi yoshlarning ongini yod olish, axborot ma'lumotlar bilan to'ldirish bilan emas, balki ularda ijodiy qobiliyatlarni rivojlantirish uchun shart-sharoitlar yo'naltirilganligi bilan alohida ahamiyat kasb etadi. Islohotlarning yana bir maqsadi ta'lim jarayonining mohiyatini bolalar ongiga yetkazib berish hisoblanadi. Turli xil bilimlarni yoki masa to'ldirish, yoshlarning hayotiy ko'nikmalarini, mas'uliyatini oshirish, yordam hissini, ishga muhabbat, qiziquvchanlik va jasorat kabi moslashuvchanlikni shakllantirishdan iboratdir. Singapur ta'lim tizimida 4C, ya'ni bu birinchi communication, muloqot qilish, ikkinchi collaboration, hamkorlik qilish, uchinchi creativity, ya'ni ijod qilish va 4-chi critical thinking tanqidiy fikrlash qobiliyatlarini o'quvchilar ongida shakllantirishga yo'naltirilgandir. So'nggi yillarda mamlakat va xorijiy oliy o'quv yurtlari qatorida ilm-fanning eng zamonaviy yo'nalishlari va ilg'or texnologik sohalarini mutaxassislarni tayyorlash bo'yicha bir qator ustuvor vazifalar belgilandi. Aynan ushbu vazifalar o'laroq amalga oshirilgan chora-tadbirlar natijasiga ko'ra Singapur ilmiy texnik rivojlanish sohasida jahondagi yetuk davlatlar qatoriga kirdi. Ya'ni har 10 ming kishi hisobiga 47 olim to'g'ri kelishi rivojlangan 5 mamlakatlar qatoriga joy olganligini ko'rishimiz mumkin. Singapur yalpi ichki mahsulotga nisbatan ilmiy tadqiqot va tajriba konstruktorlik ishlari mablag' sarflash bo'yicha Yevropadagi bir qator davlatlardan ham yuqori o'rinlarda turishini ko'rishimiz mumkin. Bunga qadar Singapur ta'limi 3 ta bosqichni bosib o'tgan. Birinchi bosqich bu 1959-1979 yillarda barcha ta'lim dasturlarini standartlashtirilishi, maktablardagi o'qitish uchun asosiy til etib ingliz tili belgilanishi, shu yillar ta'limni rivojlantirish dasturi doirasida 83 ta maktab qurilib bitkazilishi va aynan birinchi bosqichga to'g'ri kelishini ko'rishimiz mumkin. Shu bilan bir qatorda oliy ta'limni rivojlantirishga ham alohida e'tibor qaratilgan. Ikkinchi bosqich esa 1979 yildan 1997 yilga qadar oralig'ini o'z ichiga oladi. Bu bosqichda asosiy e'tiborni ta'lim sifatini oshirishga, maktablarda sinflarning bolalar qobiliyatiga ko'ra ixtisoslanishiga to'g'ri keladi. 1992 yilda texnik ta'lim institutlari tashkil etildi. Maktablarda esa maxsus texnik ta'lim joriy etildi. 3-bosqich 1997 yildan hozirga qadar ta'lim tizimidagi mavjud imkoniyatlarni pullash edi. Ko'proq mablag' evaziga yaxshiroq ta'lim olish imkoniyati yaratildi. 2008 yildan maktablarda ommaviy ta'lim bekor qilinib, fuqarolarning hayoti davomida olishi mumkin bo'lgan asosiy individual ta'limga yondashildi. Yo'l ochib berildi, dasturlar ishlab chiqildi. Oliy o'quv yurtlari uchun talabalar uchun qulay pulini qoplaydigan EduSave ta'lim grantlari tizimi joriy etildi. Bir so'z bilan aytganda, mamlakatda do'stona ta'lim ingliz tili va xitoy tillarida o'qitish imkoniyatlari ochib berildi. Xo'sh, davlat tomonidan kafolatlangan ta'limni joriy etish hamda har bir o'quvchiga alohida e'tibor qaratish omillari asosan Singapurda zamonaviy ta'lim tizimini shakllantirishga olib keldi. Ayni paytda Singapur ta'lim tizimi 3 bosqichda: maktabgacha, umumiy o'rta va oliy ta'limdan iboratdir. Bog'chaga bolalar 3 yoshdan qabul qilinadi. 2-3 yil davomida ingliz tili, ona tili, o'qish, sanash, kuylash, rasm chizish, raqs tushish kabilar o'rgatiladi. Singapurda davlatga qarashli bog'chalar mavjud emas. Maktabgacha ta'lim muassasalari barchasi xususiy bo'lib, ayrimlarigina diniy tashkilot yoki jamg'armalar tomonidan boshqariladi. Zamonaviy Singapurda ta'lim siyosati mamlakatning asosiy bug'ini hisoblanadi. Barcha o'quv muassasalari Xalq ta'lim vazirligi tasarrufidadir. Vazirlik davlat maktablarining rivojlanish va boshqaruv jarayonini nazorat qilish bilan bir qatorda xususiy maktablarga tavsiya
berishi va nazoratni amalga oshirishini ko'rishimiz mumkin. Ammo o'quv dasturlari va erkinligi o'quvchilarni qabul qilish, davlatga ajratiladigan moliyaviy masalalarga ko'ra davlat ta'lim, umumta'lim maktablari va xususiy maktablar o'rtasida farqlar mavjuddir. Ma'lumotlarga ko'ra, mamlakat byudjetining 20% ini ta'limni rivojlantirishga yo'naltirilganligini ta'kidlab o'tishimiz lozim. Shu boisdan mahalliy aholi xususiy maktablardan ko'ra davlat maktablariga farzandlarini o'qishini istashini ko'rishimiz mumkin. Mamlakatda o'rta ta'lim tizimi maktab, texnikum va kollejlarni o'z ichiga oladi. 2000-yilda Singapur parlamenti tomonidan maktab yoshidagi bolalar uchun majburiy ta'limni joriy etish to'g'risidagi qonun qabul qilindi. Singapur umumiy o'rta ta'lim tizimida 3 bosqichdan iboratdir. Bular, ya'ni boshlang'ich, o'rta va oliy ta'lim muassasasiga tayyorlov bosqichlaridan iboratligini ko'rishimiz mumkin. Mamlakat ma'muriy hududiy jihatdan 4 ta'lim hududiga bo'lingan bo'lib, har bir hududda 7 maktab klasterlaridan iboratdir. Har bir klaster o'rtacha 12-14 boshlang'ich va o'rta maktablarni o'z ichiga oladi. Singapurda o'quvchilarni maktabga qabul qilish 6 yoshdan boshlanadi. Boshlang'ich maktabda talabalar matematika, ingliz tili, etika, musiqa va jismoniy tarbiya kabi fanlardan asosiy bilimlarni olishadi. Boshlang'ich ta'lim 4 yillik fundamental tayyorlov, ya'ni bu 1 va 4 sinf oralig'larini hamda 2 yillik ixtisoslashtirilgan tayyorlov bu o'z navbatida 5 va 6 sinf o'quvchilarini o'z ichiga oladi. Fundamental tayyorlov bosqichida o'quvchilar ingliz tili, ona tili, matematika fanlar o'qitiladi. Ona tili deganda Xitoy, Malay yoki Tamil tillar tushuniladi. O'g'il-qizlarning tanloviga ko'ra etika, estetika, mehnat, musiqa va jismoniy tarbiya darslari ham o'tiladi. Boshlang'ich sinfda asosan tarbiya tizimiga yo'naltirilganligini yuqoridagi fanlardan ko'rishimiz mumkin. 3 sinfdan o'quv dasturiga tabiiy ilmiy fanlar ham qo'shilishini ko'rishimiz mumkin. Bolalar 4 yillik ta'limdan so'ng ixtisoslashtirilgan tayyorlov bosqichiga o'tishadi va bu bosqichda esa ona tili, ingliz tili va matematika o'rganish qobiliyatlariga guruhlarga ko'ra ajratiladi. Maktablarda o'quvchilarga shaxsiy imtihon topshirish imkoniyati taqdim etilgan va ushbu maktablar o'zlari imtihon olishadi va imtihon yakuniga ko'ra bolalarning iqtidorini aniqlashadi. Iqtidorga ko'ra esa ushbu bolalar ingliz tili va ona tilidan boshlang'ich ta'lim standarti hamda yuqori darajadagi standartlarni aniqlashtirishadi. Maktab matematika va tabiiy fanlardan dastlabki va standart darajalarini aniqlashishadi va birini olishadi. O'quv so'ngida o'quvchilar bitiruv imtihonlari topshirishadi va bitiruv imtihoni uchun Primary School Leaving Examination shahodatnomasiga ega bo'lishadi. Bu ma'lumot o'rinda ta'kidlab o'tishimiz kerakki, PSLE imtihonlarni milliy imtihoni hisoblanadi. Imtihon esa ingliz tili, ona tili, matematika va tabiiy fanlar bo'yicha bo'lib o'tadi. O'quvchilarning bilimlari ushbu imtihon darajasiga ko'ra tekshiriladi. O'quvchilar imtihon natijalari asosida o'rta ta'limning maxsus 4 yillik, texnik 4 yillik va ekspress 4 yillik, akademik 5 yillik yoki bo'lmasa integrallashgan 5-6 yillik kurslardan biriga qabul qilinadi. Maxsus va ekspress yo'nalishlar bo'yicha 4 yillik ta'lim kurslarini o'z ichiga oladi. Ularda asosiy ona tili fani va chuqurlashtirilgan holda ayrim xorijiy til sifatida fransuz, nemis yoki masalan yapon tillarini o'rganishlari mumkin bo'ladi. Maxsus va ekspress kurslarni tamomlagan o'quvchilar 2 yillik kollejlarga o'qishga qabul qilinishadi. Va ushbu bosqichda talabalar texnik sohani, buxgalteriya hisobini, shuningdek davlat va boshqa xorijiy tillarni o'rganishga ixtisoslashgan yo'nalishlardan birini tanlash huquqiga ega bo'lishadi. Bu bosqichdan so'ng umumta'lim maktablari bitiruvchilari texnikumlarga 3 yillik yoki masalan texnik institutlarga o'qish muddati 2 yillik o'qishga qabul qilinishadi. Talabalar ushbu o'quv yurtlarini, dargohlarini quyidagi sohalarda olib borishlari mumkin yoki masalan ushbu mutaxassislarga ega bo'lishlari mumkin. Muhandislik, aloqa,
raqamli texnologiya, biotexnologiya va buxgalteriya hisoblarida mutaxassisliklardir. O'qishni tugatgan bitiruvchilarga esa ishga joylash imkonini beradigan diplom taqdim etiladi. Ushbu bosqichdan so'ng bitiruvchilar oliy ta'lim muassasasida ham o'qishlarini davom ettirishlari mumkin. Singapur ta'limining o'ziga xos noodatiy baholash tizimlaridan biri bu ko'pgina ta'lim muassasalarida o'quvchilarning bilim darajasini A1 darajadan F9 darajagacha bo'lgan mezonlar asosida baholanadi. A1 bu eng yuqori daraja hisoblanadigan bo'lsa, F9 bo'lsa eng quyi daraja hisoblanadi. Va uning daraja mezonlarini quyidagi slaytimiz orqali ko'rishingiz mumkin. Maktablarda yakuniy reyting natijalari to'plangan ballar asosida belgilanadi. Singapur ta'lim tizimi axborot kommunikatsiya texnologiyalari muhim rol o'ynaydi. Bu talabalar o'rtasida innovatsion g'oyalarni rivojlantirishga, ular o'rtasida hamkorlikni olib borishga asosiy urg'u beradi. Singapur maktablari kompyuter bilan jihozlanish bo'yicha dunyodagi eng yuqori o'rinlardan birini egallab keladi. Bugungi kunda maktab o'quvchilarining 5 nafar o'quvchiga bittadan kompyuter to'g'ri kelishi va maktablarning 95% internet tarmog'iga ulanganligini alohida ta'kidlab o'tishimiz lozimdir. Bu o'qituvchilarning va o'quvchilar o'rtasidagi tajriba almashinuvi, axborot almashinuvi imkoniyatlarini yanada oshiradi. Pearls tadqiqotlariga ko'ra, Singapur aholisining savodxonligi bo'yicha dunyodagi eng yuqori o'rinlardan birini egallab keladi. Singapur maktablarining o'quvchilari 1995-yildan hozirga qadar matematika va tabiiy fanlar bo'yicha TEMS xalqaro baholash mezonlariga ko'ra dunyodagi eng yaxshi natijalarni ko'rsatib kelishmoqda. Singapurda boshlang'ich maktab majburiy va pullik hisoblanib, ta'lim xarajatlari oyiga 9-10 dollarni, yiliga esa 70-80 AQSh dollarida tashkil etadi. O'rta ta'lim uchun ota-onalar tomonidan ajratiladigan mablag' 14-15 dollarni va yilligiga esa 115-120 dollarlarni tashkil etadi. Universitet uchun sarflanadigan mablag' esa oyiga 20 dollar atrofida va yilligiga esa 150-160 dollarni tashkil etishi bu ma'lumot uchun taqdim etilayotgan sizga axborot hisoblanadi. Shu o'rinda umumta'lim maktablarini moliyalashtirish masalasiga alohida to'xtalib o'tish joizdir. Chunki Singapur davlati tomonidan ajratilayotgan barcha mablag'lar, o'quv to'lovlari, homiylar tomonidan yo'naltirilgan mablag'lar barchasi ushbu maktab fondiga kelib tushadi. Klaster rahbarlari tomonidan muntazam ravishda ommaviy axborot vositalarida ushbu mablag'larning aylanma harakatlari to'g'risida nashriyotlarni amalga oshirishadi va ommaviy axborot vositalaridan ommaga hisobot taqdim etib borishadi. Umumta'lim maktablarida Singapur ta'lim tizimida ota-onalar bilan hamkorlik ham to'g'ri yo'lga qo'yilgan. Ota-onalar va maktab hamkorligi deb nomlangan alohida maxsus dastur ham faoliyat yuritadi. Unda asosiy e'tiborni o'quvchilar uchun qulay shart-sharoit yaratish, ota-onalarga yordam berish, maktab va ota-onalar o'rtasida samarali ma'lumotlarni almashish, turli xil tadbirlarni hamkorlikda tashkil etish, masalan, maktab nashrlari yoki bo'lmasa ota-onalar ishtirokidagi konferensiyalarni maktab o'quvchi ota-ona zanjirini bevosita bog'lash bilan bog'liqdir. Muntazam ravishda ota-onalarning o'quvchilarning fanlarni o'zlashtirilganligi to'g'risida axborotlarni maktab ma'muriyati va o'qituvchilar tomonidan ota-onalarga taqdim etib borilishi bu o'quvchining nazoratga olinishiga va o'quvchi haqida to'liq bilim darajasi haqida ma'lumotga ega bo'lishi bilan bog'liqdir. Singapur ta'lim tizimining asosiy afzalliklaridan biri o'qituvchilar tarkibini tanlashdir. Mamlakatda o'qituvchilar malakasini oshirish sohasida Milliy ta'lim instituti faoliyat yuritmoqda. Ushbu institutda o'qituvchilarni 3 yo'nalish bo'yicha qayta tayyorlash kurslari mavjuddir. Bular professional o'qituvchilik ta'lim vazirligidagi faoliyat yurituvchi mutaxassislar va 3-uchinchisi maktab ma'muriyati boshliqlaridan iboratdir. Ushbu yo'nalishlarda maktab o'qituvchilari o'zlarining kasbiy mahoratlarini oshirishlari, malaka oshirishlari mumkin bo'ladi. Bundan tashqari ushbu institutda dunyodagi eng yaxshi pedagog amaliyotlarni tahlil qilish, faol tadqiqot ishlarini olib borish mumkin bo'ladi.
va institut mamlakatdagi malakali pedagog kadrlar tayyorlash bo'yicha yagona institut hisoblanishini ham e'tirof etib ketish joizdir. Ta'lim vazirligi o'rta maktab bitiruvchilari orasidan eng iqtidorlilarini o'qituvchilik kasbi uchun tanlab olinadi. Ular o'qituvchi ish haqining 60% ga teng bo'lgan stipendiya olishadi va kamida 3 yil mobaynida pedagog bilim berib boriladi. Bundan tashqari ushbu tanlab olingan o'quvchilar oliy ta'lim muassasasiga yo'naltiriladi. Maktablarning tajribali o'qituvchilari yangi kelgan o'qituvchilarni shogirdlikka olishadi va murabbiylik tizimi joriy etiladi. Ustoz-shogird tizimi Singapur ta'lim tizimida ham mavjudligini ko'rishimiz mumkin. Shuni alohida ta'kidlab o'tishimiz lozimki, Singapur o'qituvchilari ham davlat xizmatchisi hisoblanadi. Ushbu mamlakatda o'qishning afzalliklari haqida gapiradigan bo'lsak, o'quvchilar va talabalar til o'qish imkoniyati, tanlash imkoniyati mavjudligini alohida ta'kidlab o'tishimiz lozim. Ushbu mamlakatda abituriyent yoki masalan o'sha talaba o'zi xohlagan istagan tilda o'qish mumkinligini o'zi yo'nalishiga qarab turib, tanlagan yo'nalishiga qarab turib, ushbu yo'nalishga tegishli bo'lgan, kerakli bo'lgan fanlarni chuqur o'rganishlarini taklif qiladi va dunyo ta'lim standartlari asosida o'qitiladi. Singapur oliy ta'limi dunyoda yetakchilardan biri sanaladi. Ushbu mamlakatda 5 ta institut, 4 ta universitet va har birda oliy darajadagi ta'lim olish kafolatlanganligini izohlashimiz mumkin. Shuningdek, ushbu mamlakatda 2 ta xususiy universitet va bir qancha jahonning yetakchi oliy o'quv yurtlarining filiallari mavjuddir. Davlat oliy ta'lim muassasalari va xususiy universitetlarda o'qish jarayoni Xalq ta'lim vazirligi nazoratidadir. Mamlakatdagi eng mashhur oliy o'quv yurtlari bu Singapur Milliy universiteti hamda Nanyang Texnologiyalar universiteti hisoblanadi. Ular har o'quv yiliga 20 mingdan ortiq talabani qabul qilish imkoniyati mavjudligini e'tirof etib o'tishimiz lozimdir. Mamlakatda oliy ta'lim tizimi va bakalavriat 3-4 yil yo'nalishlariga qarab turib, magistratura 1-3 yil va doktorantura 2-5 yil oralig'ida o'qish imkoniyatini taqdim etadi. Universitetga abituriyentlar imtihon asosida qabul qilinishi, xalqaro standartlar asosida ta'lim berilishini e'tirof etib o'tish lozimdir. Talaba universitetda o'qish bilan bir qatorda ta'lim muassasasi qoshidagi tashkil etilgan tadqiqot markazlarida ilmiy izlanishlarni olib borishi, loyihalarda ishtirok etishi va qator fanlar bo'yicha ilmiy daraja olishi mumkinligini ta'kidlab o'tishimiz lozim. Singapur universitetlarida dunyoda tan olinadigan diplom berilishi Singapur oliy ta'lim muassasasining nufuzi qay darajada ekanligidan dalolat beradi. Oliy ta'lim uchun to'lanadigan shartnoma mablag'lari Yevropa davlatlarining bir qator oliy ta'lim muassasalari Amerika Qo'shma Shtatlari va Avstraliya bilan solishtirganda bir muncha arzonligini ta'kidlab o'tishimiz lozimdir. Ammo beriladigan ta'lim sifati esa hech qaysi Yevropa davlatlarini Amerika Qo'shma Shtatlaridagi oliy ta'lim muassasalaridan kam emasligini ham e'tirof etib o'tish lozim hisoblanadi. Oliy ta'limni Singapurda davom ettirish ko'pchilik o'ylagandek murakkab jarayon emasdir. Buning uchun ushbu talabgordan ingliz tili yoki masalan o'sha xalqaro til bilish darajasidagi sertifikatga ega bo'lishi, bu TOEFL yoki IELTS sertifikati bo'ladimi va boshlang'ich o'rta ta'lim umumiy o'rta ta'limni tugatganligi to'g'risidagi shahodatnomasi yoki masalan diplomga ega bo'lganligi kifoyadir. Agar ushbu o'quvchilarda til bilish sertifikati mavjud bo'lmasa, ushbu Singapur oliy ta'lim muassasalari qoshidagi tashkil etilgan markazlarda xorijiy tillarni o'rganib turib, sertifikatga ega bo'lib turib, ushbu oliy ta'lim muassasasiga o'qishga topshirish imkoniyati mavjudligini alohida ta'kidlab o'tishimiz lozimdir. Chet ellik talabalar uchun EduSave fondi tashkil etilganligini, ushbu EduSave fondi orqali stipendiya olish imkoniyati mavjud ekanligini ta'kidlab o'tishimiz lozim. Shuningdek, talaba grant olmagan bo'lsa, mamlakatda oliy ta'limning narxi unchalik yuqori emasligini ham e'tirof etishimiz lozim. E'tiborli jihati shundan iboratki, talabalar vizasi bilan o'qiyotgan chet ellik talaba ishlash huquqiga ega emas, hattoki ko'ngillilar safida ham. Barcha vaqtda faqatgina bu o'qish uchun bag'ishlanishlari va o'qish uchun sarflanadigan vaqt bilan bog'liqligini e'tirof etish lozim.
Dünyadaki en yetuk oliy ta'lim muassasalari bilan Singapur oliy ta'lim muassasalari o'rtasida talabalar almashinuvi to'g'ri yo'lga qo'yilganligini va ushbu oliy ta'lim muassasasini tugatgan talabalar xalqaro hamjamiyatda tan olinadigan diplomga ega bo'lishlarini e'tirof etiladi. Ulardan bir mamlakatda o'qitish jarayonida xitoy tili yoki masalan ingliz tilida olib borilishini ta'kidlab o'tishimiz lozim. Va Singapur sobiq bosh vaziri Lee Kuan Yew tomonidan e'tirof etilgan fikrlardan biriga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Ya'ni jahon iqtisodiyotiga integratsiyalash uchun biz ingliz tilida muloqot qilishimiz zarur degan taklifi aynan ushbu mamlakatda ingliz tiliga bo'lgan e'tiborni yanada ortganini ko'rishimiz mumkin. Ta'lim tizimida umuman davlat boshqaruvida bürokratiya tizimi asosida, tamoyil asosida amalga oshirilishini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bürokratiya bu shaffof, adolatli tanlov asosida amalga oshiriladi va o'qituvchilar orasidan saralab olingan o'quvchilar va bosqichma-bosqich ko'tarilish imkoniyatiga ega bo'ladi. Singapur texnik hamkorlik dasturi doirasida O'zbekiston Respublikasi vazirliklari va idoralar vakillari o'rtasida o'zaro qisqa muddatli kurslar yoki masalan stajirovkalar amalga oshirilayotganligini ko'rishimiz mumkin. O'zbekiston Respublikasi oliy ta'lim muassasalari va Singapur oliy ta'lim muassasalari bilan hamkorlikda magistr va ilmiy xodimlarning stajirovkaga o'tishlari, ilmiy tadqiqotlar bo'yicha hamkorliklarni amalga oshirishlarini ta'kidlab o'tishimiz lozim. O'zbekiston hududida faoliyat ko'rsatgan Singapur Management rivojlantirish instituti bu borada yetakchi Singapur Management instituti hamkorlik munosabatlarini o'rnatganiga ko'p vaqt bo'lishiga qaramay, hozirgi kunda ijobiy natijalarga erishayotganini ko'rishimiz mumkin. Singapur Management rivojlantirish instituti 2023 yil talabalar statistikasidan ko'rishimiz mumkinki, hozirgi kunda 5159 nafar talaba tahsil olayotganligini, dargohni 712 nafar bitiruvchi bakalavr yo'nalishidagi bakalavr yo'nalishlarini bitirganligini va 40 nafar talaba magistr darajasiga ega bo'lganligi ushbu hamkorlikni to'g'ri yo'lga, samarali yo'lga qo'yilganligidan dalolat beriladi. 2019 yilga nisbatan 2023 yilga keltirib talabalar soni ko'rsatkichi 7 baravarga oshganligini ko'rishimiz mumkin. Singapur bilan qo'shma ta'lim dasturlari boshqa oliy ta'lim muassasalarida, universitetlarda ham to'g'ri yo'lga qo'yilganligini va ushbu investitsiyalarni jalb qilish bo'yicha 4 baravarga ortganligini ko'rishimiz mumkin. Hozirgi kunda O'zbekiston va Singapur davlatlari o'rtasidagi investitsiyalar salohiyati 700 million dollarlik loyihaga amalga oshirilayotganligini ta'kidlab o'tishimiz lozimdir. Prezidentimizning 2023 yil yanvar oyidagi Singapurga tashrifi davomida yaqin istiqboldagi belgilanayotgan hamkorlik yo'nalishlari bo'yicha bir qator shartnomalar imzolanganligi buning yaqqol dalildir. Inson kapitalini rivojlantirish, davlat boshqaruvi va malakali kadrlar va shaharsozlik infratuzilmasi rivojlanish, raqamli transformatsiya kabi sog'liq saqlash sohalari bo'yicha bir qator hamkorliklarni amalga oshirayotganligini ko'rishimiz mumkin. Singapur kabi ta'lim tizimi rivojlangan davlatlarda O'zbekiston ta'lim tizimi bilan hamkorlikni to'g'ri yo'lga qo'yilishi ushbu davlatning yetarlicha darajada tajribaga egaligini, ushbu tajribadan foydalanish zarurligini alohida ta'kidlab o'tishimiz lozimdir. O'zbekiston va Singapur hamkorligida asosiy yo'nalishlarda bu ta'lim sohasida aloqalarning uzviy bog'lanishi bilan bog'liqdir. Ikki davlat o'rtasida maktabgacha, maktab, oliy ta'lim va akademik yo'nalishlarda faol aloqalarni olib borish bu esa davlatlar o'rtasidagi munosabatlarni yanada mustahkamlashga, hamkorlikni kengaytirishga va boshqa sohalarda hamkorliklarni kengaytirishga alohida turtki bo'ladi. Singapur xalqaro ta'lim tizimidagi o'z o'rniga ega bo'lgan davlatlardan biri sifatida ta'kidlanadi. Xalqaro reyting ta'lim sohasining turli yo'nalishlar yuqori o'rinlarga egallaganligi va bu tajribadan O'zbekiston Respublikasi ta'lim tizimi ham foydalanishi zarurligi alohida ta'kidlab o'tish lozimdir. Aziz tinglovchilar, bugungi o'tilgan mavzudan axborotlar sizga qay darajadadir
foydali bo'ladi degan umiddamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha.